Maydon qilib baylatib bering, u katta opalariga qani? Choptiring, barakalla, qani? Ikkovini mahkam qilib. Mahkammi? Chiqmaydimi? Chiqmaydi. Chiqmaydi. Endi azizlar, ko'rib boring, xoltalarda oltarib to'ntarib ko'rsataveraman. Mana. Xoltani ichida hech nima yo'q mana. Endi buni ichiga sekin solingchi, men qo'limni tegizmayman. Endi buni duosini o'rgatib ketaman sizga, bo'ptimi? Shuni yechib yuboramiz endi duosi bilan, bo'ptimi? O'rganasizmi? Ha? Qarab turing. Men aytganda qaytarib turasiz, bo'ptimi? Abadayni, Abadayni. shabshabadayni, Shabshabadayni. burra, Birra. kurra, Kurra. tashadan katta, Pashshadan katta, burgadan kichkina. burgadan kichkina. Uchasan, ketasan, Uchasan, ketasan. shuncha odamning ichida Shuncha odamning ichida meni sirimni oshkora qilma. men sirimni oshkora qilma. Suf, Suf. va suf de. Suf. Bitta baralla qarsak bo'lsa ko'ramiz. Qani ketdi barakalla. E'tibor bering, qani. Hop. Eng yoshisi. Ye, barakalla, qoyil bitta qarsak gap bo'lsa.